Seni bu yerda chirib kuning bitadi. Tushundingmi? Hop, Mirzo aka. Men ketdim. Ovqat bering. Yo'q, bermayman. Menga bitta zumrad bersang, men senga xohlagan narsangni beraman. Gashir bering, 30 ta. A? 30 ta gashir bering. 32 mayli. 32 ta dedim. Mana bu senga подарка. Kartoshka. Xom-ku. Hozir xoming chiqaraman. Tur endi bu yerda. Tur. Ya urmang, Mirzo aka. Kuning bitadi hozir. Bolani. Yo'q, qochib ketadi. Qanday qochib kerak bo'lgan? Брат, Mirzo aka, sovuq qotmay, eshikni bostirib qo'yay. Sen kallang joyidami? Men sovqotmayman, tushunding? Hozir san shu yerga qamab aqlingni kemsitib qo'yaman. Voy, amaki, urmang, amaki. Shunaqa bo'ladi. Ha. O'zi chaqiryapti. Bo'laman-ku. Buncha bilan. Ay! Ay! Battar bu. Mirzo aka, boraman. Ha, kel. Meni sani ishim davom qilaman. Ya. Yo'q, keladi mana. Meni yonimga. Meni yonimga. Ya, Qochib ketaman. qani u hali kelma. Ha, qochib ketibdi-yu, hozir. Qochib ketyapti. Qochib ketibdi-yu, hozir. Topaman. Aha, men topolmayman. Hozir topaman deb yuribdi. Ha, mana qochib ketyapti. Mana bitta odam. Ay, ko'pdan qo'rqdi. Ay, voy, odam, yordam, tuzoq. Ah, ah. Hali qanday shunga? Ah, voy, kim bu mani? Oldimga tush qani. Aha, keldi. O'g'richa, to'xta. Tutolmaysan, san qarisan mandan. Yaxshi emassan. Ay, bo'ldi. Nizam aka, urmang, bo'ldi. Ikkita jon kam, oz o'laman. Urmang, bo'ldi. Yaxshi, endi Bo'ldi. qamoqqa qaytasanmi? Da, qaytaman. Oldimga tush qani. Bo'ldi, qaytyapman. Bir mana gashir bering menga, qornim och. Nima gashir senga? Endi qochaman. Hali darak yo'q unda. Man hali berib olmayman, umid qilaman. Hozir uni ushlab qaytaman yana. Qarab bo'lsam ham tepaga chiqolmayapman, bor yosh Yaxshi o'g'rivachi. Bo'ldi. Amaki, urmang, iltimos, urmang. To'xta. To'xta o'g'rivachi. Aqling Bo'ldi, urmang. Uchta jonim bor. Bo'ldi. Ma. Yana keladi, yana uradi. Hozir yana ushlab olaman uni. O'zing yaxshilikcha yonimga kelsang urmayman. Agar kelsang kuning bitganing. Qochib ketaman. Otag'imga qarasanmi? Ay, to'xta o'g'rivachi, az kuning bit qilaman. Assalomu alaykum, brat, qalaysiz? Buyoqqa. Urmang, urmang. Hozir borib olay, birga urishaman. Bitta olay, birga ursatib qo'yaman. Qani ekan? Borib tursam man hozir boraman. Qo'y, o'g'richa, san qochib ketsan. Qani oldimga tush. Hoziroq. Oling anavini. Hoziroq oldimga. Kiyim desang, Munisam aka. Kiyim desang. Ma, kiyim boshingdan qolsin, ma narsalaring. Ishlaymi man? Ish yo'qmi menga? Ish yo'q, san o'zi qamoqda o'tiribsan. Man sizga blok kerak bo'lsa. Hozir kechqurun botsin. Yo, ferma zombilar bilan Munisam aka, yo ferma quraymi? Yo'q. Hech narsa kerak emas. Qo'y, qayoqqa ketyapsan? Olma olyapman, olma. Alqov, oldimga tush, qamoqqa ketdi. Mang kerak bo'lsa. Ega. Oldimga tush hozir. Aqlingga kiritib qo'yaman hozir. Urmang. Jonim kam. Jonim, bitta jonim. Bitta jonim bor mana. Hozir kechqurun botsin, sen zombilar bilan urushasan. Hozir sen ferma qursin. Hozir men senga u qurollar beraman. Ana shular bilan urushasan. Zombilar bilan kechqurun urushasan. Meni o'ldirishadi ular kuchli. Yo'q, urushasan. Senga qurollar beraman olmosdan. Mana sandiqni. Eshik qani? Eshik boshingdan fosini kir anqov. Ket. Faqat men ursang aqling kiritib qo'yaman. Ne ishlayapting? Zombilar bilan urushasan. Tushunding? Buni. Mana bo'ldi, oling. Hamma narsalarni ol. Zombilar bilan urushasan. Meni himoya qilasan. Bu kiyimlaringni menga ber. Yo'q, men ichimda yuraman. Sovuq yema. Kiyimim yirtilgan o'zi, sovuq yuraman. Unda mana ular. Hoy, o'g'richi. Sen tepada, pastda zombilar bilan urushasan. Agar sen urusholmasang, moy o'ldirib qo'yaman bola. Tushunding? Qochib ketma. Hop. Sen pastga tush, pastda urushasan sen. Tush dedim pastga. Qochib ketaymi? Qochib ketsang, ba'zan men seni tutib olaman bolakay. Hozir yana aqling kiritib qo'yaymi? Tepada urushaman. O'l, og'zi ochiq. Qani zombi, ursang. Birga bir. Birga bir, unda ichkariga yur, hozir ko'rsataman. Yo'q, zombi bilan. Zombi. Zombi paydo bo'libdi, yordam. Yordam beray. Hoy, ana u yoqda bor. Ha, sindirdi eshikni. Voy, jonim ketadi. O'ltirish, voy. Eshik sindirdi. Ya zombilar to'ldirib qo'yamiz siz shu bilan. Sen shu bilan voy. Man. Ana yaralashdi. Urdi. Yomon urdi. Voy, nima bo'ldi? Voy, jinim. Yana paydo bo'lyapti. Aslahani menga bering, kuchaytirilgan aslahani. Ne, oyoq kiyim yo'qmi? Ah! Voy, jin ursin. Ya, mani qotyapti, mani qotyapti. Qoch! Qoch! Yonib ketyapman. Yigit! Mana yoqqa kel, mana yoqqa kelsin. Ay! Yashayapti. Ay, jonim. Kam qoldi. Yordam, yordam, jin ursin. Jonim kam qoldi. Nega zombilar, jin ursin. Hammasi anavi qamoqchini bo'ldi. Bu video oxirgi video edi. 3-qism, oxirgi qism va bo'pti. Bu qamoqxonada boshqa video olmayman. Ko'rib turganingizdek, boshqa video olmayman endi. Bu qamoqxona kerakmaydi ham. Endi orqayin bu qamoqxonani xohlagan ishimni turaman bu qamoqxonada. Bu menga kerakmaydi. Qo'y bola, kallang joyidami? Bu qamoqxona menga kerakmaydi. Bu bilganimni aytsam bu qamoqxona. Kerakmaydi bu qamoqxona. Bu video oxiriga keldi. Xohlagancha portasin, yonsin, kuysin. Menga farqi yo'q endi. Jinnimisan? Bo'ldi, bo'pti, video tugadi.